Do'stlar, yaxshimisizlar? Yana bitta tayyor bo'lgan gazli generatorimizni tekshirib ko'rish uchun nagruzkaga ulaymiz. Hozir bu yerda bitta 7,5 kilovatli motor va ikkita 3 kilovatli tenli isitgichimiz bor. Nagruzkani qo'shamiz. A'lo darajada ishlaydi. Bu generatorimizni Qashqadaryoga shunaqa bo'loq quyish ishxonasiga yasaganmiz. Yana qo'shimchasiga nagruzkaga obmotkali svarka apparatimiz bor. 4 li elektrod qo'yib, uni ham ishlatib ko'ramiz. Svarka apparatimiz 4 li elektrod yoqqan paytda 5 kilovat elektr rasxod qiladi. Shu hamma qo'shgan nagruzkamiz bizni gazli generatorimizni hech qanday nagruzkaga qo'ygan yo'q. Svarka ishlatishini ko'rdingiz. 4 li elektrodni ham a'lo darajada ishlataveradi. Video yo'qolib qolmasligi uchun saqlanib qilishni unutmang. Sizda ham shunaqa generatorga qiziqadigan tanishlar bo'lsa, videoni jo'natib qo'ying. Albatta bizga va sizga manfaatli bo'ladi. Hozirgacha bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki bizda faqat foydali videolar bo'ladi. Aniq bilaman, siz bunaqa videolarni o'tkazib olishni xohlamaysiz. Gazli generatorimizga 1 yil garantiya beramiz. Agar sizni ishlab chiqarishingizda past davlenali bo'lsa, metan gaz bo'lsa, 2,5 ming so'mga 18-20 kilovat elektr ishlab chiqaradi. Biz bilan bog'lanish uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Generator haqida ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyada javob beramiz.